Assalomu alaykum qadrdon namozxon muxlis. Omonmisiz? Sizlarni oynai jahon orqali ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman, shodman. Azizlar, sizlar ertangi, ya'ni 21-noyabrgi namoz vaqtlari bilan tanishmoqdasiz. Aytgandek, barchangizga, barchamizga juma ayyom muborak bo'lsin. Azizlar, mana namoz jadvalini ko'ryapsizlar va keyingisi esa 21-noyabrgi valyuta kurslarini sizlarning e'tiborlaringizga taqdim etmoqdaman. Azizlar, bu barcha beminnat xizmatlarimiz faqatgina sizlar uchun. Shunday ekan, kanalga obuna bo'lib, videolarni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, maksimalni o'z yaqinlarimizga yuborishda bardavom bo'lamiz. Biz bilan birga bo'ling, bizni kuzatishda davom eting. Bu kanal samimiy kanal, siz u bizga yaxshilikka xizmat qiladigan kanal. Shunday ekan, iltimos, like uchun sizdan pul ketmaydi, like uchun bizga pul kelmaydi. Like video ko'proq tarqalishiga sabab bo'ladi xolos. Shunday ekan, like-da ayamaymiz, kanalga obuna bo'lamiz va videolarni oxirigacha ko'rib tarqatamiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Xayrlashmaymiz. Keyingi efirgacha deymiz. Keyingi mana bu jadvaldan keyingisi namoz jadvallarini davomi chiqadi azizlar. Salomat bo'lingizlar.